Bolasi erkagidan so'ragan aka ukalarga mana bolasini erkagini topib qo'ydik. Qiziqqan aka uka, opa singillarimizga mana bolasini holati o'zi bir alohida tema. Bir oylik buzoqcha. Bolasiga bir baho beraylik. Mana onasini oldiga yugurib ketdi. Onasini o'zi ham bir alohida tema mana. Qiziqqan aka ukalar, opa singillarimizga uyga mol qilaman deydiganlarga, musofirdagi O'zbekistondan, musofirdan, boshqa любой davlatdan kuzatayotgan aka ukalarimizga mana shu molni tavsiya qilaman. Narxi nechi yil deymiz, polvon, bir ayt, bir muxlislarga bir kelishtirib. Narxini, aka, ikkita molimizni bir joyda qo'yamiz. 37 milliondan. Ikkalasini bir joyda. Bunisini ham bolasi erkak. Buni ham bolasi erkak, buni ham. Erkak mana. Polvon, bolasini bir ko'rsat mana. Bolasini bir ko'rib, xalq bir maza qilsin mana. Bolasi erkak. Ikkalasini ham bolasi erkak, ho'kizcha. Mana bolasini holati. Bunisini ikkinchi buzog'i, aka. Qaysini? Buni birinchisi. Buni ikkinchi bolasi. Buni uchinchi buzog'i. Buni uchinchi bolasi. Tishini ham hamma tomoni qo'yib. Qiziqqan aka ukalarga mana. Yuvoshligi mana. To'rtta so'skasini ishlashi mana. Mana baklarini bir holati, turishi, arqalari, xaltalari. Bir yetalab ko'rsa. Bir yetalab ham ko'rsat polvon bu sigirlarni bir. Qiziqqan aka ukalarimiz uzoqdan olibsiz, sigir mayda ko'rinib qolibdi, yo katta ko'rinib qolibdi, sigirni osib qo'yibsiz deydigan aka ukalarimiz ham bo'lyapti-da. Bolasini bir torting, polvon. Mana sigirimizni holati. Aka, 37 million so'm. Surxondaryo bo'ylab доставка si tekin ikkala sigirimizni ham. Mana. Bolasi erkak. 12 ta sutga beraman, aka. 12 ta sutga garantiya. 12 ta sutga 15 ta 20 ta demaymiz. Demaymiz. Xalqni aldash ham o'zi jonga tegdi deydi-ku. 15 ta 20 ta deb. 12 ta sutga olsin mayli. Mana bu sigirimizni ham holati mana. Vafshim a'lo darajada. 3-bolasi. Agar ishonmaydigan aka ukalarga bunday bir biladigan sigirga tushunadigan aka ukalarni olib kelsa, tishlarini ochib ko'rsatib, sigirni holatini, sigirni polvonligini ko'rsatishimiz mumkin. To'rtta so'zkasi ham ishlaydi buni ham. Aka, ko'rsin xalq. Ko'rsatamiz albatta. Buni nechta so'zkasi ishlaydi, polvon? To'rtalasi ham ishlaydi. To'rtalasi ham ishlaydi. Nechta sutga garantiya, polvon bu? Aka, buniki 8 ta sutga garantiya. 8 ta sutga garantiya mana. Aka, buni kran. Bo'ldi, bo'ldi, polvon, uvol qilmang, bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi, mana ko'z tushunyapti o'zi aka ukalarimiz, bo'ladi. Sigirni ustiga tashlang, polvon, ish bo'lmasa sutni uvol qilmang. 37 million so'm, доставка si Surxondaryo bo'ylab tekin, qolgan viloyatga bir xayriga bir narsa qilamiz. Qiziqqan aka ukalarga polvon telefon nomerini ayting. 50lik kodi bilan 50 lik kodi bilan 190 190 0075. 0075 raqamlariga aloqa chiqishaveradi. Mana bu sigirimiz yana buqaga kelib turibdi. Ikkinchi balasi. Bunisi qochgan, aka. Bunisi yana qochgan. Bunisi qochgan. Qochgan ekan mana. Narxi buqa talab bo'lsin. Qiziqqanlar bemalol aloqa chiqishlari mumkin.